Ekan, u ana debdi, odam bor ekan, shuni so'rab ketaman. Qani? U mashinani qaranglar, qanaqa qanaqa. Ronaldo, Ronaldo. U akasi o'g'li. Qalaysan, ukam? Zo'rmi? Чёткий mi? Так, yurishinglar yaxshimi? Да, yaxshi, yaxshi. Bu qishloqda kimlar yashaydi o'zi? A, Elboy degan zo'r bola yashaydi. Ishoning, siz juda ham muxlissiz. Aa, bo'ldi, bo'ldi. Ana u chaqirchi o'sha odamni. To'xtang, to'xtang, bitta rasmga tushaylik, rasmga tushaylik, rasmga tushaylik bitta. Qara, qara, qara. Georgina, ana bo'ldi, rasm bo'ldi. Instagram qo'yaman, repost qilib berasiz. Bo'ldi, bo'ldi, ukam. Bo'ldi. Bo'lmasa, Ha, chaqirib kelaman. Tezroq chaqirsang, sovg'am bor edi. Hop, yangi videoni ham montaj qilib oldim. Mana bu yerda esa nimadir Spotify, Skype, Paint 3D va har narsalar va barchangizga so'nggi bo'lib sizlar mayli bu bugun videomizga xush kelibsizlar, obunachilar. Hop, yeb ichgan olib kelganlar, albatta video boshlandi. Hop, men kimni chaqiryapti? Jiti qalaysan. Bu qishloqqa Ronaldo kelibdi. Ronaldo ukam, sani aytdim, san chaqirdim. Senga sovg'a berar ekan. Ё-моё, Ronaldo ketdi. Qishloqqa, obunachilar, вообще ko'p. Bo'ldi, jiti bo'lsam men hozir ikkalani tez topshirib, tez Ronaldo yoniga boraman. Tez, tezlik bilan olishim kerak, albatta, obunachilar. Kommentariyaga albatta Ronaldo сю deb yozib ketishni unutmang albatta. Sizlar kim fanatisizlar? Yozib ketinglar, albatta buni ham kerak menga. Sochim men Ronaldoni ashaddiy fanatiman, obunachilar, ishonaveringlar. Ronaldo o'sha 2009 2008-yil prime vaqtdagi o'yinlarni ko'rsam ketaman ekanlar. Ronaldo ketdi qishloqqa. Tezroq boraysan, Elboy. Да, boraman, siz ham eshitdingizmi? Ё-моё, jitlar. Ё-моё, obunachilar, jitlar, ko'ryapsizlarmi ko'pligini? Ronaldo. Qarang, urib bitarish, короче, nima bilan chorvaga. Nima bo'lyapti bu yerda, ey? Men o'tkazib yuboringlar, o'tkazib yuboringlar. Ey, Elboy, navbatga tur, ukam, navbat yo'q bu yerda. Bor, ey. Ha, yana kimga tasdiq berish kerak edi? Ronaldo, Ronaldo. Voy, Ronaldo. Ey, qanday o'tding u bularni orasidan? Ya, qalaysan, ukam? Yaxshimisiz? Men o'sha Elboyman, sizga ichgan ekan men haqimda. Bitta suyni bering, Ronaldo. Ё-моё, bitta suyni bering. Su. Ё-моё, Ronaldo. Anaqa qarang, qarang, nima desam, kiyimga tasdiq qo'yib bering, mana orqamda kiyimga tasdiq qo'yib bering. Hozir. Bo'ldi, ukam. Kimga tasdiq bo'ldi? Endi, qanday sovg'a nimadir degan ekansiz? Ha, hozir. Olsam buni. Mana, ukam, senga iPhone 1 Pro. Mana. Obunachilar, yangi telefonim bor, mani ham iPhone XR ukam, yaxshi kunlar ishlatarsan. To'xta, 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 yana bitta narsada shu anchadan beri shu mashina kolleksiyam shu ortib judayam ketganda, shuning uchun mashina sal ortiqcha shu mashina sanga, ukam. Rahmat. Ey, qarang, futbolka, типа anaqa Portugaliya formasi kiygan ekansiz, mashqlar qalay ketyapti? Jahon chempionati endi. Да, zo'r, zo'r, ukam, yaqinda shu jahon chempionatini ham yutamiz, ukam. Shu bilan ketasizlar, to'g'rimi o'yinda? Да. Obunachilar kommentariyaga nima deb yozishsin? Obunachilar bo'lmasa kommentariyaga CR7 deb yozishsin, do'stlar. Bo'ldi. Shunaqa. Keyin siz javob berasizmi kommentariyaga? O'zingiz javob berasizmi? Конечно. Bo'ldi. O'zim javob beraman. Obunachilar, вообще Ronaldo javob berar ekan. Keyin Georgina yaxshimi? Да, yaxshi, yaxshi, zo'r, zo'r. Voy, men mashina mangami? Va senga, ukam.